Aka, bilaman, siz ham yoshlikda onajonni ko'p kuydirgansiz. Hozir o'sha paytlarni eslab rosa afsus tortasizda. Oxirgi paytlarda oyimga nima подарка qilsam ekan deb o'ylab o'tiribsizmi? Man sizga bitta zo'r narsa o'ylab qo'yganman. Relassodan eng premium model, Royal massajori. Premium hisoblanadigan bu modelimiz 150 kilogacha bo'lgan vaznni bemalol ko'tara oladi. Klassik итальянский stilda, to'liq эко кожа dan ishlangan. Tanaga botmaydigan гелевый шарик lar bilan bo'yin qismidan tortib oyoqni uchigacha yoqimli massaj qiladi. Tanangizni skaner qilib, sizga moslashadi. Hech qaysi massajyorda uchramaydigan xususiyati, qo'limizni barmoqlarimizdan tortib tirsak qismigacha roliklar yordamida massaj qiladi. Avtomatik 24 xil, ручной 8 xil, umumiy 32 xil massaj rejimlari bo'ladi va o'zbek tilida ham ishlatishingiz mumkin. Agar buni olib beradigan bo'lsangiz, onajon sizni rosa duo qiladilar. Bemalol showroomimizga tashrif buyurib, buni ishlatib ko'rib olishingiz mumkin. Orientirimiz Oqtepa Kruni yonida.